ismingiz nima? Yurusho. Challengingiz qanaqa? Minecraft lekin muzdan epik narsalar. Maqsad esa bilsangiz kerak, Vardenni shahrida bir portal bor. O'sha portalni yo'q qilish, hech qanday modlarsiz, chiplarsiz. Bo'ldi, tamam. Minecraft lekin muzdan epik narsalar beradi. Maqsadimiz Varden shahrida portal bor. O'sha portalni yo'qish. Shundaymi? Agar bajara olmasangiz, men o'sha sizga duo qiling. Agar bajara olmasam, sigara chekish tashlayman. Bo'ldi, tamam. Xo'p, barchaga assalomu alaykum azizlar. Sizlar bilan Kayzo. Ushbu videorolikda obunachimni aytganini qilib, Minecraft lekin yaxtdan epik narsalar beradi. Maqsadimiz esa Warden City ga borib, u yerdagi portalni aktivatsiya qilish. Xo'p, juda g'alati, mana taygadan spawn qildi. Yaxt qayerdan topaman endi? Xo'p, atrofni ko'zdan kechirish kerak. Birinchi navbatda qayergadir balandlikka chiqib olsam yaxshi bo'lardi. Bu yerda qishloqchilar bo'lish ehtimolligi bor, juda ham baland. Shuning uchun hozir ulardan bittasini topishga harakat qilamiz. Rostini aytsam, bu Minecraft 1.24 versiyasi bu yerda Warden bor, lekin uni topish menimcha qiyin bo'lsa kerak. Chiqisi yo'q. Mayli. Siz ham albatta o'z challenge'laringizni izohlarda qoldiring. Albatta izohlarda qoldirsangiz, uni bajarish ehtimolligi balandroq. Telefonda aytgandan ko'ra. Bu igrokimiz adashmasam yozgan, yo'q, yana bilmadim, boshda aytmadim. Xo'p, Buxorodan ekan, Buxoroni Jondor tumanidan. 1 2 3 4. Yes. Xo'p, chiqamiz tepaga. Xo'sh, bizga qanaqangidir qishloqcha bo'lsa zo'r bo'lardi, yoki muzmi, bir joyda, xo'p, tepada tog' qanaqangidir, obbo. Tog'ga chiqsak ham yaxshi bo'ladi menimcha. Yomon emas. Tog' ko'ryapman. Xo'p, banandliklar, narigi tomonda ham tayga. U qish. Vau! Seriozmi? Qorliqdagi. Qorliqdagi shu yerda ekan. Uu, yomon emas azizlar, epik narsa olishimiz mumkin hozir. Yaxshi. Tushpastga. Xo'p, nahotki 12 ta bor. Xo'sh, umid qilamanki, muzdan, ya'ni yaxtdan juda ham cho'tki narsalar beradi. Man hali ancient yaxtni topganimni qaranglar, spawn oldida bor ekan. Ajoyib. Nima bo'ldi? Qayerdan paydo bo'ldi bu? Nima juda yozlik tagi, bu yerda qishlik tagi. Juda g'alati. Yo'q, bu yerda muzliklar juda ham ko'p ekan. Da, yaxshi. Xo'p, umid qilamanki, normal narsalar beradi, chunki Warden City ga borsak, Warden chiqishi mumkin, undan cho'lmi? Undan tirik qolish biroz qiyin. Xo'p, azizlar, birinchi epik narsalarni olsak bo'ladi. Narsalarni hozircha bilmadim. Xo'p, va tushunmadim. Berish kerak-ku. Obbo. Yo, bundan bermaydi men. Xo'p, adashmasam yaxtni faqat shunaqa turi bor. Muzni faqat shunaqa turi bor. Ikkinchi turini ko'rmaganman. Seriozmi? Suvniki mana yoki? Suvnikidan ekan. Shoshmanglar. Menga shuncha narsa berdimi? Qanaqasiga bu bilan buni farqi nimada? Teksturasi boshqacha ekan. Oxti, epik narsalar. Birdaniga buni qaranglar, endi jemchugan berar ekan. Lekin afsuski bizga kerak emas, chunki krayga bormaymiz bu challenge. Buncha narsani ko'rib men tom ketib qoldi birozgina. Xo'p, muzni nimada sindirsak effektivni bo'ladi. Mana shu kikkoda derbisan berdi elitra. Oho, yaxshi. Xo'p. Menga kirka beringlar, kirka. Furnizer edimanga bo'ldi. Chiq. Xo'p, nahotki kirga tushmagan bo'lsa hozirgacha. Tavba. Afsuski narsalarni level pas ekan, lekin yomon emas. Oho, agar buncha olmam bo'lsa, Warden menga hech narsa qila olmaydi. O, kirka ham berdi. Va nihoyat biz albatta eng zo'r narsalarni yig'ib olamiz. Xo'p, qayerdadir menga bo'sh joy kerak, suvdan xoli bo'lsin. Yaxshi, etmanshir bo'ladi, bitta blok bo'lsin. Xo'p. Nimalarni olishimiz kerak? Men uchun birinchi navbatda eng zo'r brania kerak. Eng zo'r braniani qanaqa ajratib olsam bo'ladi? Xo'p, ishtondan boshlaymiz. Brass protection ikkalasi bir xil ekan deyarli. Birozgina o'zgargan. Xo'p, kamon bu yaxshi. Warden ham birdaniga ursak bo'ladi menimcha. Infinity power, flame punch power. Mana shu hozircha eng zo'ri bo'lyapti. Xo'p, elitrada faqat unbreaking bor. Effektivniz udochi. Vau, mana bu topor, manikidan ko'ra menimcha yaxshiroq. Buni zacharlari
bir xil ekan. Ya yo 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 yo. Biroz farq qiladi. Xo'p. Xo'p, bo'lmasa, bo'lmasa ishtonga olmos degan narsalar bor ekan. Juda g'alati. Nizli turgan vaqtda olmosga qararmadan. Mayli, biroz sindiramiz, birozgina. Xo'p, juda ham ko'p narsa olib ketdi, juda ham ko'p narsa ketdi. Mayli, borini kiyamiz hozircha. Xo'p. Qaysini kiysak bo'ladi? Blast protection 4, unbreaking bu protection, blast protection, protection o'zi. Ikkalasidan qaysi biri yaxshiroq? Fire protection, blast. Protection o'zini kiyamiz, chunki blast bu olovga qarshilik, adashmasam. Xo'p, shilem, shilemlardan faqat bir donagina bor ekan, yana biroz olish kerak. Xo'p, menga come on kerak emas, bu kerak emas. Effectiveness. Oho, mana bu kerak, menga bonus kerak emas hozircha. Xo'p, mana bunaqangi olmalardan biroz olamiz. Firework albatta ko'paytirish kerak. Xo'sh, oyoq kiyimlarni hozircha to'dalab qo'yamiz. Mana bu menga kerakmi yo'q bilmadim-u. Lekin paykon kerak. Bo'ldi. Kerak deb tashib yubordim-u. Obbo. Ketdi bu ham musulman arasiga. Mayli. Boshqa chiqadi degan umiddaman. Xo'p, olmadan ham ko'paytirib olamiz birozgina. Shalker kerak emas. O'zimni kamonim normalni menimcha. Bo'ldi desam ham bo'ladi. O'sha yerda bizda hamma narsa bor. Bitta normalni qilich ham topish kerak. Xo'p, xo'p, xo'p. Lapatkani ko'rmasdan tashib yubordim. Birozgina sindiramiz. Birozgina, birozgina. Xo'sh, nimadan oldim men? Olma, olma normalni bo'pti. Xo'p, ishton topdim yana ikkita. Menga kerak emas, kerak emas, kerak emas, kerak emas. Elitralar hammasi bir xil ekan, afsuski. Oh, yana bitta ishton topdim. Expression unbreaking. Unbreaking expression protection bor, normalni. Normalni blast protection bu bizga kerak emas hozircha. Golden apple bizga, в общем, kerak emas. Enchanted golden apple bor bizda. Xo'p, jemchuklar kraga bormaymiz, shuning uchun bu bizga kerak emas. Crafting table adashmasam o'zimniki edi. O, bu safar qo'ydim. Normalni. Temir. O, shoshmanglar, temir bilan galem urishimiz, galem deyman. Galem yasa varden urishimiz mumkin. Xo'p, xo'p, jemchuk, jemchuk ham menga kerak. Bo'lmasa, kelinglarda jemchukni ko'paytiramiz albatta. 3 tag bo'lsa normalni bo'ladi. Va yana shuncha bir narsalar bo'lib ketdi. O'yinimiz qotishni boshladi birozgina. Xo'p, xo'p, xo'p. Buni kiydim. O. O, shoshmanglar, blast protection, yo, blast protection bizga kerak emas. Xo'p, jemchuk nimagadir kam tushar ekan, temir ham kam tushar ekan, qilich sharpness faqat bor, yo'q, yo'q, yo'q. Uni ko'proq edi menimcha. Xo'p, birozgina mana bu yerga kirib narsani olamiz. Jemchuk ko'ryapman, olma ko'ryapman. Xullas, bizga kerak narsalar bor ekan. 3 stack fireworkim bor, ajoyib. Bu yerdan ketamiz. O'yinimiz biroz qotyapti. Mana endi sindiramiz, ana endi narsa olamiz. Sintoba. Nimaga suvni tagidan sekin sindiradi? Hop, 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 hop. Va shuncha narsani ostiraydigan biroz tomib ketib qoldi mana. Juda ham ko'p berar ekan. Bittadan bersa ham mayli edi. O'p, mana shunisi normaliga o'xshayapti. Temir, temir blok turgan vaqtda temirni boshimga uramanmi? Savol. Effektivniz udach. O, mana bu bizga kerak, mana bu bizga kerak. Bo'la kerak emas. Jemchuk shuncha bo'lib ketibdi. Hop, hop. Qaytadan muzladi mana bu. Juda g'alati. Chiq tepaga. Mana endi sindiramiz. Va shuncha narsa, shuncha narsa, shuncha narsa olganimiz. Olamiz. Menga qilich kerak. Menga qilich kerak. Hop, topor, udacha effektivnis, udacha effektivnis 4. Mana bunisi yaxshiroq. Hop, endi menga lopatka bo'ladi. Mana tanlab o'tirmaymiz. Endi bitta menga qilich bo'lsa bo'ldi. Qolgan hech narsa kerak emas. Bular ham kerak emas, kerak emas. Olmalardan bor. Aha, mana bu yerga bitta qilich bo'ldi. Shu bilan olam guliston. Bu kerak emas, kerak emas. Jemchukdan yana biroz bo'lsa mayli edi. Xo'p, bo'lmasa qilich topish kerak birinchi navbatda, keyin uni olish kerak. Qilich nimagadir chiqmayapti, bekor tashlab yubordim. Obbo, qotyapti birozgina. Chetga boramiz. Ana endi hammasi normalni, yana 70 ta FPS bilan o'ynaymiz. Xo'p, mayli. Randomni olaveramiz hozircha. Menga qilich kerak, normalni bitta. Normalni qilich kerak. Birorta yo'q. Obbo, menikidan ko'ra, menikidan ko'ra yo'q. Vashita yaxshi, vashita zo'r. Bo'ladi, bo'ladi. Nahotki, nahotki shuncha narsaning orasida bitta qirich bo'lmasa, tovba. Qayerdan chiqqan qonun qoida bu? Kerak emas, kerak emas, kerak emas. Aha, qilich, nizirit, qilich, nizirit. O, topdim.
ikkita. Yaxshi. Yaxshi, xo'p, ko'ramiz Fire Aspect Smith. O, Unbreaking Looting bor ekan. Ye. Bo'ldi, bo'ldi, bo'ldi. Ana endi menga kravat kerak. Ha, bu yerda oddiy nima boshlangan. Menga hech narsa boshqa yaxshi kerak emas, kravat kerak. Yana qorlik tayiga chiqdi. Xo'p, qishloqchasi yo'qmi? Tayigani qishloqchasi bo'lsa zo'r bo'lardi. Muzliklar, juda qorasi joydan spawn qildi, rostin aytsam mana. Chiqamiz tepaga. Nahotki men qishloqcha topolmasam. Elitra bilan, ha? Yo'q, toba. Shu nima bor ekan? G'or qanaqangidir. Yangi versiyani mana shu tomon menga yoqmaydi. Juda ham katta g'orlar, juda ham katta tog'. Bu nima bu? Nima bu? Savol nima bu? Chiq, chiq, chiq. Muzliklar yana boshlandi. Zombi ko'ryapman. Nahotki bitta qishloqcha bo'lmasa. Muzliklar. Oddiy biom. Yo'q, yo'q, yo'q. Tayga, hali ham tayga, lekin juda ham tarqoq. Sirak tayga ekan. Mayli, nima qilardik? Tog' ustiga chiqqan lava ekan. Lava bizga kerak emas. Na adga borish kerak, na krayga. Krayga bo'lsa borardim, lekin seriyozni uramadim. Okam, o'zingiz bo'lsang. Siz yaxshimisiz? Kekan urushinglik qan. Ey, normalni jonovlar-ku. Vardeni qanaqa qoch. Vardeni qanaqa qilib yengaman bunaqada? Endermendan tayoq yeb jon normalni ketdi. Demak, buni narsalarga ishonmaslik kerak edi. Narsalar unchalik ham yaxshi emas. Lava istochnigi. Xo'p, nima bu? Nima bu? Xotki qishloqcha bo'lmasa, kerak bo'lmagan paytda chiqadi juda ham ko'p. Kerak bo'lgan paytda prosta yo'q, prosta yo'q. Lava chiqyapti lekin. Tinimsiz lava chiqyapti. Xo'p, vedma, enderman. Ha, kirkada effektivni 4. Bo'ladi, yomon emas. Normal sindirsa kerak. Xo'p, nahotki men qishloqcha topmasam. Bo'lishi mumkin emas. Xo'p, mana shu o'rmonlar orasidan qidirish kerak. O'zi tunda bittada ko'rinish kerak agar qishloqcha bo'lsa. Hozircha yo'q. Yo, har ehtimolga qarshi bunaqangi qorlik tagani yitirmaslik kerak, chunki bizga yana muz kerak bo'lib qolishi mumkin. Mana, mana tugadi. O, va nihoyatdan qishloqcha topdim. Yaxshi. Uxlab olish kerak. Ajoyib. Xo'p, bo'sh kravat bormi Kayzo uchun? Bu yer kutubxona-ku, kutubxonada kim uxlaydi? Mayli, mayli, mayli. Mayli, mayli, mayli. Xo'sh, qolgan uylar bu yerda ekan. Bironta jitel turg'isa ekan, bolakayin qaraydi. Yarim kechasi nima qilasan ko'chada, uyga kir. 3 ta ekan bular. Vau! 3 ta egizak. Yomon emas. Mani mushugimga o'xshar ekan. Mushugimni ham bolalar nuqul yarim kechasi yugurib qilichchasi bor uni qaranglar. To'xtamasdan uryapti. Ye toba, kriper yordam ber. Qayerdan bunga qilich savol? Qilichlik zombini ko'rganmisizlar? Zombini bolasini yana. Ye toba. Juda g'alati, juda g'alati. Xo'p, xo'p, nahotki boshqa uy bo'lmasa, ana u bolaning otasini turg'izish niyatim yo'q, chunki kuni bilan bolalar uyqu bermagan unga, endi tuni bilan bermayapti. Shu maza qilib uxlab olsin. Akam, siz bola ijoq ekan, turing. Xo'sh, azizlar, biz tunni o'tkazdik, ana endi Varden oldiga borsak, menimcha bo'ladi. Ammo endi bizning maqsad Varden emas, Varden urush emas, Vardenni portalini aktivatsiya qilish, ya'ni yoqish. Xo'p, buning uchun menga temir va temir, shoshmanglar, menga ko'proq temir kerak. Bo'ldi, Varden chiqib qolsa nima qilamiz oldimizdan? Normalni, normalni. Xo'sh, temir 13 ta, 14 ta. Hop. Masalan, olyapmiz kerakliklari. Bizga kerak. Tak. Yo'q, temir bloklari juda ham kam ekan. Juda ham nihoyatda kam desak bo'ladi menimcha. Lekin chiqyapti. Nima, meni xursand qilyapti, lekin chiqyapti. Bo'bo, tushibdi-ku. Olamiz, olamiz, olamiz. Hop, yana, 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 yana. 19 ta, yomon emas. 19 ta, hop, kerak emas narsalar nima bizda? Qilich bor ekan, infinity power. Aha, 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 aha. Chestplate'lar ham ko'payib ketdi. Mayli, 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 mayli. Yana biroz epic narsa olishimiz kerak. Ana undan keyin qovoq topib, Varden oldiga borsak bo'ladi. Ancient City o'zini kompas bor, o'shani yasab olamiz, o'sha bilan tez topamiz. Abba, yo'q, hozircha, hozircha yo'q. Xo'sh, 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 yana bormi? Bormi, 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 bormi?
Like, olma ko'ryapman, olma yo'q ekan. Xo'p, kelinglar yana biroz jemchuk olamiz. Nimaga menga buncha jemchuk kerak? Bilmadim-u, lekin olgim kelyapti. Prosta tak. Bo'ldi. Bo'ldi. Sizda mantiqiy savol tug'ilishi mumkin. Qanaqangi Ancient City'ni kompasi Kaizo'ni tomi joyidan degan savol tug'ilishi mumkin. Rostini aytsam, men bitta kompas ko'rgandim. Ancient City'niki deb o'ylagandim. Yo'q, afsuski, u oxirgi marta o'lgan joylarni ko'rsatib berar ekan. Ancient City'ga aloqasi yo'q ekan. Faqat uni sunduqlardan chiqishi mumkin ekan, tamom. Ancient City'ni bo'lsa, kompas bilan topa olmas ekan, afsuski. Mayli, hozir men qovoq topaman va yer ostiga kirib ketamiz. Yumron qoziqqa o'xshab, kovlab yurib Ancient City'ni topamiz degan umid man. Nahotki qovoq bo'lmasa, odatda juda ham ko'p chiqadi mana shunaqangi joylarda. Bo, hamma joy qish bo'lganmi? Nima balo, qanaqasiga savol. Nahotki databag hamma joy qish qilib yo'q. Ayo, vobshe tuman oddiy biom ko'rdim. Oddiy biom ko'rdim. Xo'p. Yana bitta savolda, vot qorda qovoq chiqadimi yo'qmi? Ya'ni bormi yo'qmi? Aniqcha bo'lishi kerak, chunki qaysidir videoda ko'rganman. Lekin topish qiyin, agar ustida ham qor bo'lsa, demak topish qiyin bo'ladi. Qishloqcha topdim, xo'p, nahotki qovoqqi bo'lmasa, qishloqcha o'zi bo'lmaydi ham. O, qilich sinab ko'ramiz. O'zimiz hozir mana bu sinab ko'radi menimcha. Ey, jay, yomon emas. Yomon emas, galemi, galemi. O, nechta udarda urdim bilmadim, lekin ikkita udarda normalni qilib tashladi mani galem. Agar galem mani shunaqangi urayotgan bo'lsa, Varden prosta yo'q qilib tashlaydi menimcha nigohi bilan. Hop hop hop, bu yerdan chiqamiz. Tog' yonbag'ri. Mana shu joylarda bo'lishi kerak. Mana shu joylarda yastanib yotadi bir 4-5 ta qovoqlar. Yoki men jinni bo'lganman. Yo'q, jinni bo'lmaganman. Aniq ko'rganman. Qishda faqat esimga kelmayapti, lekin oddiy biomda juda ham ko'p ko'rganman. Juda ham ko'p. Elitra topsam, ya'ni elitra kiysam oson bo'ladi deb o'ylagandim. Yo'q. Naborot qiyin bo'lyapti. O'zi spam bo'lgan joyimda bo'lishi kerak edi. Ko'pincha shunaqa bo'ladi. Xo'p, oddiy biom boshdan, nahotki men videoni boshiga qaytgan bo'lsam. Bo'lishi mumkin. U yerda ham o'sha yerga qaytdim. O'sha yerga qaytdim. Xo'p, mana bu yerdan borib, da, o'sha yerdan. Yetova. Qaraylar, hayotda dunyo, yer barmim tumanoqda. Xo'p, qovoq. Qovoq kerak bo'ldi. Qovoq. Xo'p. Rostini aytsam, Minecraft lekin qovoqdan epik narsalar beradi videosida tezroq topgandim qovoqni. Elitrasiz. Bu yerda esa yo'q prosta tak. O, mana qoyat oddiy biom boshlandi. Yomon emas. Xo'p, oddiy biomda ko'rinadi. Bittada ko'rinadi agar qovoq chiqsa agar. Hozircha chiqmayapti o'sha ham. Balakat. Hamma narsa bor, bir qovoq yo'q. Fireworklardan ancha bor ekan, qo'rqmasak bo'ladi, bemalol uchib yurishimiz mumkin. Xo'p, olmadan ham normalni bor, atski portal, kerak bo'lmagan vaqtda kerak bo'lmagan strukturalar chiqyapti. Seriozmi? Vaholanki, Kaizoga bir 4 tagina qovoq kerak bo'ldi. Xo'p, nima? Ayo, yer ekan. Yer shunaqa. Bir dala yo'qmi? Bir tekislik yo'qmi? Vodiy yo'qmi? Voha bo'lsa ham mayli edi. Abba, oddiy biom. Otlar, qo'ylar, sigirlar, yana otlar. Top, ot juda ham ko'p ekan, cho'chqa, tovuq. Yo, ovqatdan muammo yo'q. O'qitilgan oltin olmadan 3 stak bor, bemalol yursak bo'ladi. Xo'p, hech ham o'ylamagandim bu challenge'da qovoq topish qiyinroq bo'ladi deb. Fireworkim tugadi. Yana 1 stak bor. Yana 3 stak bor, 4 stak bo'lganda qo'limdagi bilan. Bezarar. Nahotki topmasam. Xo'p, yana qayerdan topish mumkin? Savol. Yana qayerdan topish? Shaxtada bo'lishi mumkin. O'sha ham urug'i adashmasam, urug' ekib kattalashtirishimiz mumkin. O'sha shaxtada tarvuz urug'i bo'ladi. Qovoqnikini ko'rmaganman. Qishloqcha, yomon emas. Qishloqcha bitta krat olib ketsam ekan. O'sha krati boshim ko'ramanmi? Qishloqchada qiladigan. Abba, cho'l, seriozmi? Shoqchida qiladigan ishimiz yo'q, xullas kalom. Kravatdan bizga kerak emas, chunki yer ostiga kirib ketsak, kravatdan foyda, naf bo'lmaydi. Vo, ana xat men topdim. Xo'p, kakrasmanda temir bor ekan, 1 2 bor.
1 2 3 4 o'shada 4 ta yetadi chunki qolganiga bizga umuman olganda nima yo'q, nima deydi? Temir yo'q. Xo'p, ammo tashlaymiz. Kecham o'ylamagandim, olmos tashab o'rniga quvoq olib ketaman deb. Lekin haqiqat shu ekan. Hayot shu. Abba, buni oldimmi? Mana shu kelasini ham olaylik. 1 2. Hoppa, mana shuni ham keskanman, buni ham. Bu ham kesgan ekanman. Oldik, oldik. Xo'p, bo'ldi azizlar, boshqa qiladigan adashmasam ishim qolmadi. Yer ostiga kirib ketsak bo'ladi. Endi udashni spawn topish kerak. Udashni spawn topish kerak. Mana yana chiqdi qovoq, juda ham ko'p ekan. Faqat oddiy biyomda uchrayotgan. Mayli, mayli, mayli. Bo'lmasa bitta tavakkal qilib kirib ketish kerak. Afsuski, totem bermadi. Yo, berdimi? Totem ko'rganim yo'q. Agar totem bo'lsa, ishi zo'r bo'ladi. Xo'p. Muzliklarga qaytamiz. Afsuski, biz totemni ko'rishimiz kerak. Agar totem bermaydigan bo'lsa, chiqsi yo'q. Agar beradigan bo'lsa, nur ustiga alo nur, vardayni urishda juda ham asqotadi. Abbo, endi muzni qayerdan topaman? Shu yo'nalish bo'lib harakatlanish kerak bo'ldi. Umid qilamanki, burilmaganman, bir tekislikda kelganman, yana bilmadim lekin. Mendan har narsani kutish mumkin. Hop, hop, hoppa. Eyo. Taga tugayapti. Taga tugayapti. Nahotki yitirgan bo'lsam. Mana nihoyat chiqdi. Xo'p, endi bir e'tibor bilan qarash kerak, totem chiqadimi yo'qmi? Totem. Men totem ko'rmadim. Hozirgacha birorta totem ko'rganim yo'q. Xo'p, bo'ldi. Bo'ldi. Kuzatamiz. Yo'q, azizlar, menimcha data pakimiz totem bermaydi. Menimcha totem bermaydi, bo'lmasa allaqachon ko'rgan bo'lar edim. Yo'q, totem bermas ekan. Mayli, nima ham qilardik, totem bermas ekan. Bizga gravi kerak bitta bo'lsa ham. Hop, uy. Oppa, endi gravin topish shunchalik qiyin bo'ladimi? Yo, tez topaman. Ana topdim. Ay, qum ekan, oppa. Kema, wow, kemadan nima qilishimiz mumkin? Hozir yaqin ursak epic loot chiqadi. Kemadan menga hech narsa kerak emas, shuning uchun, xo'p, yana muzliklarga keldik. Mana bu urib ko'ramizmi? Ana senga. Urqani. Yarimta jon, yomonmas. Mana esa buni 3 ta udar urdim. Baliq beradi deb hech ham o'ylamagandim, xo'p. Hop. Ey, kiramiz bo'ldi. Gravik, mana xodman gravi ham topdim. Yaxshi. Bittada. Ajoyib. Xo'p, shiper bizga endi vobshim kerak emas. Uni qarang, utoplanib kelyapti. Xo'p, menda ko'mir kerak menga-da. Ko'mir bo'lsa zo'r bo'lardi. Opa, yo'q. Xo'p, bu zulmatdan qanaqa qilib qutulishimiz mumkin? Albatta, bitta zajigalka orqali. Tik. Xo'p, o'rni almashtiramiz bo'ldi. Bo'ldi. Yaxshi, menga ko'mir kerak, taxta bormi? Taxta 14 ta bor, yomonmas, bo'ladi. Crafting table'imiz bor. Bitta ko'mir topsam, nur ustiga a'lo nur bo'lardi. Hozircha chiqmayapti, hozircha nimagadir ko'mir chiqmayapti. Iltimos, bir donagina ko'mir, bir donagina. O'zimda udacha bor. Qandaymi? Yer? Seriozni? To'g'ri, yer chiqadi deb o'ylamagandim. Akan ostiga kirib qidiryapmiz. Yana. Oppa, suv. Bu bo'y narsa kutgandim, lekin suv kutmagandim. Mayli, chiqsi yo'q. Yaxshi, yomonmas. Xo'p, savol, bu yerda ko'mirni qanaqa ko'ramiz? So'ng bolachasiga palo bormi? Xo'p, juda ham qo'rqinchli joylar ekan, juda ham katta. Xo'p, engine seatini shu yerdan topsak bo'ladimi? Yo'qmi? Chutdi, bilmadim. Uy. Qayerga kelib urildim. Xo'p, kelinglar deb bo'lmasa fakel qilib o'tirmaymiz, night vision bilan o'ynaymiz, chunki o'yinimizni yarmidan ko'pi endi mana shu g'orda o'tadi, chunki challenge'ning maqsadi juda ham g'alati. Obunachimdan buni kutmagandim, lekin men o'ylagandim, yo Warden dedi, yo Ender Dragon dedi deb o'ylagandim, yo. Warden emas, Ender Dragon emas, hatto Wizer ham emas. Warden, ya'ni Ancient City ga desak, g'alati bo'ladi. Ancient City ga borib, portalni aktivatsiya qiling, ya'ni yo'qing. Okay, larim yaxshimisizlar? Mayli, yorilinglar. Bum.
Xo'p, mana bu boshqa narsa, rostini aytsam, night visionimiz bor cheksizlik muddatiga. Bo'ldi, bo'ldi, asosiysi. Endi ancient seeking topsa, menimcha bo'ldi. Xo'p, elitra birozgina joni ketgan ekan, yana bitta elitram yo boshqa yo'q ekan, afsuski. Mayli, chiqsi yo'q, olmos juda ham ko'p ekan bu yerlarda. Hop, tugadi, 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 tugadi. Xotki bu yerda birorta bo'lsa ham Warden City'ni bloki bo'lmasa, hatto bittasi topganimiz zo'r bo'lardi. Menimcha, menimcha juda ham qiyin bo'lsa kerak, juda ham nihoyatda qiyin bo'lsa kerak. Hoppa, mayli, ko'rib ketish niyatim yo'q edi, boshqa ilojimiz ham yo'q ekan, chunki bu yerda hech qanaqangi belgi yo'q. Bir tomonga qarab ketaveramiz. Hozircha tumanga tepaga chiqib qaytib tushsak ham bo'ladi. Hop, hop. Bo'ldi. Bir tomonga qarab ketaveray endi. Hoppa. Nimadir hatto chiqsa zo'r bo'lardi. U shaxta. Vau, yomon emas, yomon emas. Hop, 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 bu yerdan nimadir ko'rinadimi? Xuddi Warden City bo'lmasa, ko'ko. U, mineshaft yaxshi, yaxshi, yaxshi. Hatto shu ham yaxshi rostini aytsam. Hop, hop, ochil. Torch, torch kerak emas. Endi mana night vision bor. Hali aytganimdek, qaranglar, mana qovoq urug'i, tarvuz urug'i. Demak, mana shu yerdan topsak ham bo'lar ekan. Buni o'stirish ham kerak yosh edi. Hop, taxtdan olib ketsam o'zim bilan menimcha yaxshi bo'lardi. Balkim kerak bo'lar, yana bilmadim. Hashim chugimas olmos o'riga qachab olaylik. Bo'ldi. Normalni 1 2 3 4 5 6 daraxti bo'ladi buni. Daraxti yo'qmi bu yerda? Hop, anchagina katta joylar ekan, rostini aytsam. Unchalik katta bo'ladi deb kutmagandim. Hop, hop, hop. O'tamiz. Yo, unchalik ham katta emas ekan. Unchalik ham katta emas ekan. Obbo. Boramiz. Bo'ldi, yana yo'limizni davom etamiz. O'ylaymanki, nimadir tez orada chiqadi, lekin bo'lmas. Hop, udachi o'zi ishlayaptimi? Nechta beribdi? Qani ko'raylik-chi. 5, 3 ta beribdi. Yo, 3 ta juda ham kam. Udachi demak, unchalik ham yaxshi emas ekan. Hop, lava. Obbo, olmon effekt tugadimi? Ba, bu normalmi? Lava kutmagandim, lekin lava kutmagan kandim zombimi, nima balo bu? Kuku. Yo, zombi jitel ekan. Juda g'alati. Bu yerda nima snow? Demak, tepada o, spawner bor ekan. Demak, tepada qor bor. Yomon emas. Bu qorni ostidamiz. Esiz cho'chib chiqib, epik narsa olishimiz mumkin. Okay, yaxshimisiz. Xo'p, buni sindiramiz. Qiynab o'tirmasdan porox va bunisida ikkalasi ham porox, undan yaxshiroq narsa yo'q ekan. Xo'p, bo'ldimi? Shu bilan qonimiz tugadimi? O, yo'q, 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 nimadir boshlanyapti. Nimadir bosh ya'ni yapti. Qarang, video joyda 4 ta creeper. Shunday qaladi. Juda ham g'alati. Ammo yo'q, paqqalatib davdalaq tashlashdim. Xo'p, bu menga yoqmayapti. Nimagadir tuzilishi unchalik ham yaxshi emas bu konni. Mayli, mayli, ketdik. Yo'limizda davom etamiz. Bunaqa konlar menga unchalik ham yoqmaydi. Eh, endi nima? Hayotim shunaqangi blok sindirishdan o'tib ketadimi? Juda g'alati maqsadlarda, juda g'alati. Warden urolmasam kerak. Yana bilmadim, yana bilmadim. Mayli, mayli, yo'limizda davom etamiz. 26 ta temir blokim bor. Bu degani 4 ga bo'lsa yo 4 tami? Xo'p, ko'raylik-chi. 1 2 3 3 4 ta. 4 ga bo'lsak 4 kere 4 16 2. Matematika ham qayolimdan ko'tarilib ketdi. Juda ham ko'p o'ynadim. Xo'p, adashmasam 6 ta galem yasashimiz mumkin. 6 ta galemda. 5 ta 20 ta bo'lsa 6 ta galem. Menda esa 8 ta qovoq bor, chiqsi yo'q, chiqsi yo'q. No, yo'q. Nimagadir hech narsa yo'q. Atrofda absolyutni hech narsa yo'q. Nahotki hech bo'lmasa menda portlatadigan nimadir bo'lmasa. Yo'q, portlatadigan hech narsam yo'q. Shuncha narsam bor, lekin tovba. Chisplet hozircha tursin. Mayli, chiqmagan jondan umid. Shu tomonga qarab ketyapmanmi? Dakansa ketaman. Desperate qanaqasiga tugadi? Juda g'alati. Anaqangi taf boshlandi. Yo, tepaga chiqib ketdimmi? Yo, naprot pastaman. Eng qizig'i atrofda hech narsa yo'q. Absolyutni hech narsa yo'q. Ovoz, hatto hech qanaqangi ovoz ham kelmayapti, adashmasam. Yo, shoshmanglar, lavani ovoz kelyaptimi? Xo'p, lava bo'lsa.
tepadan bedrock ko'p pastga tushib ketgan ekanman. Lava, mayli, lavaga men qolmam tugadimi? Hop, hop, bu yerda kom bo'lish kerak, adashmasam, va bu yerda Warden City. Vau, yaxshi, yomon emas. Hop, asosiy shahrini topdimmi yo'mi bilmadim, lekin nimadir chiqdi. Uy, hop, normalni. Normalni, hop, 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 shalk. Aha, bu yerda yana bor ekan. Ortada nima bor? Tugadimi? Demak, bu tomonga qarab harakatlanish kerak. Bobram jonga tegdi, jonga tegdi. Hop, hop, ochiq joylardan chiqamiz hozircha. Hozircha ochiq joylardan chiqamiz. Yo'q, demak, bu yerga emas, diagonal bo'yicha ketgan bo'lish. Mana shu chaqiradi, adashmasam. Da. Yesli ishto hozir chiqishi ham mumkin. Nu, chiq davay. Duxing yetsa chiq. Kaizoga farqi yo'q. Ne, Warden duxiga o'tirdi menimcha. Yo, darkness beribdi effektini. Chiqib qolish ham mumkin hozir. Ko'ramiz, ko'ramiz, ko'ramiz. No. Davay. Davay. Xo'p, bu yerdan chiqamiz. Qanaqangidir u qanaqangidir g'alati joylar ekan. Xo'p, kattaroq g'orga o'tib oldik. Bu yer yaxshiroq ekan. Xo'p, menga Ancient City ki yana bitta shunaqa jonga tegdi shunaqada. Xo'p, atrofni ko'zdan kechiramiz. Katta g'orga keldik. Afsuski, bu yerda Ancient City ko'rinmayapti. Bordi spawn bo'lishi mumkin hozir. Nahotki Ancient City. Seriously? Da, Ancient City azizlar. Warden spawn bo'ldi bu yerda. Menga kerak emas Warden. Hop. Ichi shard. Shard menga kerak, shard menga kerak. O'zing bos. Warden urmaymiz baribir ham. Nimaga menga blindness beryapti? Blindness menga shuncha effekt. Buni qaranglar, yana bitta yotoba. Hop, portali qani endi buni? Portali buni topdim. Azizlar, men hozir challenge bajaraman. Hozir challenge bajaramiz. Hop. Bardenni ursam bo'ladimi, ursam bo'lmaydimi? Juda g'alati narsa qo'yishibdi. Kelinglarda mana shuni ustiga chiqamiz. Hozircha ham 1. Abomer. 2, 3, 4, 5, 6. Jonga tegdi uni. Uni qaranglar. Jimtik. Ya, chiqolmaydimi? Zo'ru? Bu yo'q, nech puldan tushdi? Xo'p, hop, bitta galem spawn qilamiz bo'lmasa, bir donagina galem. O'zingdan ketma, o'zingdan ketma. Bu nima? Qanaqasiga? Shoshmanglar. Qo'ydi. Qanaqasiga? Nimaga galem spawn bo'lmadi? O'tik. Olmay bo'lamiz. Eng qizig'i, men unga tekkanim yo'q. Shunchaki aylanib yuribman. Yo, chota kelyapti menimcha. Xo'p, nimaga galem spam bo'lmadi? Savol. Nechta varden bo'lib ketdi bu yerda? Mana bu yerda ham varden spam bo'ladigan edi. Shunga qayerdan chiqyapti bu? Nimaga chiqyapti? Xo'p, bitta galem spam qilamiz shu yerga. Qovoq bor. Hoppa, galem. Urf. Kim ursin savol. O'tib olam. Qanaqasiga buni distansiyasi buncha balan, tovba. Hop, mana shu yerda turamiz. Xo'sh, o'ylaymanki bu yerda meni urolmaydi. Ammo endi mana ikkinchi kamonim qani, effekti buniki yaxshiroq ekan. Hop, qani, mana kelyapti. Mana yo, men shoshmaydi. Mani o'zim maqsadim bor edi, maqsadimga erishdim desam ham bo'ladi. Hozir portalni yoqamiz bo'ldi. Shunda challenge yutgan hisoblanaman. Opa, bitta galem qurish kerak. Opa. Tush pastga. Vardenlardan meni qutqarasan, eshitdingmi? Ikkinchisini ham qurib olamiz. Hop, opa. Tush pastga. Tush. Yaxshi. Xato qo'ydim men buni. Tush pastga. Tovba. Tush. Yaxshi. Vardena qayergadir yo'q bo'lib ketdi. Biz esa galemlarni spawn qilishda davom etyapmiz. Hoppa. Brat, urmasam ham bo'lar ekan, shunaqa tushar ekan. Tush pastga, tush. Havoda o'tiribdi, to'g'ri. Bo'ldi, vabshe ta challenge yutamiz shunchaki. Qani? Vardena. Vardena yo'q. Xo'p, azizlar, yulduzli onlar desak ham bo'ladi. Xo'p, rostdan aytsam, birozgina hayajonlanyapman. Fu.
tushunmadim. Nu, ishla. Ishla. Ah, menimcha menda ishlagan, faqat shader dastam yo Minecraft o'zini versiyasidami ko'rsatmayapti, deng portal aktivatsiya bo'lgan. Xo'p, kirib ko'ramiz va nu qanaqasiga ishla. O, kirdik. Ustida turish kerak ekan shunchaki. Vau. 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 Hop, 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 hop. Man Warden City-ni portaldaman. Yaxshi. Bu yerda spam bo'lmasin. Man bu yerda xavfsiz joy deb o'ylagandim. Shu yerda hech narsa spam bo'lmasin. Hop, Night Vision qayerga ketdi? Hop, nimagadir mana bu oldimga kelib o'tirib oldi. Xitlayapti mana, nimaga xitlayapsan mani? Hop, qochdik. Hop, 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 hop. Tegdi, tegdi. Xo'sh, bu yerda sunduqlar bor ekan. Azizlar, tushdim, g'alati joyga kelib qoldim men. Hop, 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 tezroq mana bu effekt yo'qolsin, jonga tegdi. Jonga tegdi. Qancha vaqtdan abo yana bitta Warden chiqyapti. Tovba, bu yerda Wardendan boshqa narsa bormi? Vau, yaxshi, yaxshi, yaxshi. Xo'p, bu yerda nima bor ekan? Yana bitta Warden chiqyapti. Bo'ldi, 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 bo'ldi. Bo'ldi. Hech narsa ko'rmayapman, tovba. Hech narsa ko'rmayapman. Hop, hop. Hop. Ochildik. Ochildik, ochildik. Vau, kattaligini bu yerda. Yana bitta Warden chiqyapti. Yo'q, boshqa Warden chiqmasin. Kerak emas, kerak emas. Hop, hop. Mana shu yerlarda turamiz hozircha. Hamma joyda bor ekan. Hamma joyda bor ekan azizlar. Xullas kalom bu Wardenlar bilmadim. Wardenlar izmereniyasi o'lchami desa ham bo'ladi. Xuddi atom kray va mana bu Warden City, Warden City emas. Xullas kalom Wardenlar sayyorasi. Devorga borib kalla qo'ymasam bo'ldi. Tepada, pastda. Hop, hop. Aha, tepaga chiqamiz birozgina. Xo'p, olmos ko'ryapti. Nahotki bu yer hamma joyi shundan iborat bo'lsa. Juda g'alati. Juda g'alati. Juda g'alati. Hop, hop, hop. Nimadir bormi? Yo'q, hech narsa yo'q. Hamma joy shunaqa ekan. Yettoba, hamma joyda shunaqa. Nahotki. Hop, hop. Xo'sh, azizlar, juda g'alati ana yerda boshqa bor ekan, shunga kirib ko'ramiz. Nimasi bor ekan? Prinsipan bo'lsa, vau. Sneak kulcha. Kam. Nima qilasiz shunaqa ishdan? Nima keragi bormi shunaqa ishlarni savol. Men sana aytayin bu yuzli yor. Sana ko'ngil bersam anda yor yig'lar. Qo'y, qo'y hech bo'lmasa iltimos. Abbo. Mayli, mayli, shu yerga bitta golini yasaymiz. Hop, bitta Warden hech bo'lmasa urishim kerak. Men hech bo'lmasa bittasini urishim kerak. Shuning uchun qanaqasiga. Qoringlar, millionta blokda uradi. Nima balo? Hop, qo'y. Spam. Opa. Opa, chiqdik, chiqdik, chiqdik. Mana shu yerda turamiz hozircha. Bizga yeta olmaydi. Degan umiddaman, yana bilmadim. Yana bilmadim, kelyapti. Ana senga. Mayli, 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 mayli. Mana sindiramiz. Uchinchisini ham. Hop, hop, opa. Bu Insoftdanmi? Bu Insoftdan emas-ku. Chiqdik, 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 chiqdik. Hop, hop, hop. Bo'ldi, bo'ldi, bo'ldi. Men Warden bilan kurashib o'tirmayman. Tikalim lekin yaratib ustiga yuboraman. Kaizo bilan o'ynash qanaqaligini bilib qo'ysin. Hop, bitta bo'lsin deb o'ylaylik. Bo'ldi, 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 yeb bo'ldi. Bularni bo'lay qilib olamiz. 31 ta. Aha. Aha. Aha, rahi. Hop, okey, men yordam istayman. Orqangizda, orqangizda pastga tushing, pastga tushing. Pastga tushing. Mani uryapti anu. Tush pastga. Tush, tush, tush. Qoringlar. O, normal, normal. Mayli, tuzataman men seni. Hoppa. Hop, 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 hop. Hop, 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 hop. Galeon trik bo'lsa bo'ldi asosiysi.
Yana bitta chiqdi ana u. Buni qarayla, buni qarayla. Sen meni qo'riqlashing kerak, bilasanmi shuni? Ana undan qo'riqlashing kerak. Tush, tush pastga, tush, tush. O, ye, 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 ye. Da, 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 da. Okay, okay, doy, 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 doy. Doy, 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 doy. Qoch. Kayzo qoch olasan. Olasan kayzo. Endi galem o'lyapti menimcha. Galemga tegmaylar. Men aqlich bor, shu yerda. Aqlich bor deb kirgan bo'ldim. U, to'xta, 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 to'xta. Hop, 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 o'qat, o'qat. Ye, mana qilichim qani? Mana shunisi. Tek. Tek, tek, tek. Tek. Mani emas, iltimos galemni uringlar. Men senga nima qildim, tovba. Hop, hop, hop. Ye, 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 ye. Hop. Yaxshi. Yaxshi, galem, iltimos urma shuni, urma shuni. Biroz qiyin ekan bu bilan kurashish. Bunaqa tempda o'qadek bo'lamiz, o'qadek bo'lamiz. Hop, hop, hop. Tepadan turib uramiz. Buningcha narmani. Galemga tegmasin. Galemga tegmasin. Faqat unga tegsa bo'ladi. O, ye, ye. Urdim. Yo'q, urmaman, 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 urmaman. Hop, hop, yedik, yedik. Narmani. Ey, vashita. Bemalol tepadan urishim mumkin. Bemalol 1 2 3 galem, davay, menga yordaming kerak. Hop, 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 hop. Nahotki? Nahotki ursak hozir. Hozir. No. Va, va. Va. Ur, ur, ur. Da, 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 da. Oy. Oy. Hop, va. Oxirgi zarbala degan umiddaman. Galem muharrir. Jona tem. Oh, urdik. Urdik biz buni uddaladik, brat, uddaladik biz buni. Mana bu senga mukofot. Hop, nimaga ikkinchi spam bo'lmadi, bilmadim-ku. Vardan ikkinchi spam bo'lyapti. Hop, ya qolganlar qani? A, 3 ta, 4-inchisi yo'q. Bratim, bratim, men sizni qutqaraman, qo'rqmang. Da, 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 da. Sezmik degan ikkita mani. Hozirgi sezgani yo'q. Samo'ndaliz. Yet, qomati yo'q. Qomati, qomati. Hop, ulgurmadi. Bechorani uni qutqarishga ulgurmadim. Hop, chiqamiz. E, nimaga? Ayni chiqamiz. Uy. Hop, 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 hop. Bu yerda Vardendan boshqa nimadir bormi? Juda qiziq, juda qiziq. Hop, rudalarmi qanaqangidir? Adashmasam qayerdadir olmos ko'rgandim. Yo, adashdimmi? Mirga qanaqa qilib qaytaman? Kelgan joyimdan menimcha qaytsam kerak, yana bilmadim. Xo'p, juda ham g'alati joy ekan, rostini aytsam, asosiysi men challenge o'tdim. Mana mana shu yerdan bo'lsa kerak. Xo'p, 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 xo'p. Abbo. Tek, tek, endi bor. Bor, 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 shoshmaylar, hech narsa ko'rmayapman, hech narsa ko'rmayapman. Opa. Opa, opa, opa. Mana, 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 mana. Opa. Ye. Hop, qo'yamiz. Ana endi kirsak bo'ladi menimcha-da. No? Qayt mirga, menga mirga borish kerak. No. Opa, opa, hatladim-ku. Abbo, bu yerda nima qilaman? Azvardiman uradi. Eh, bu yerga kelish bor ekan-u, ketish yo'q ekan menimcha. Da. No. Xo'p, nima ham qilardik barchaga. Tomosha uchun rahmat azizlar. Ek, mana urdi, tavba. Barchaga tomosha uchun addushi rahmat. Video sizlarga yoqdi degan umiddaman. Bu yerdan chiqish iloj yo'q ekan. Faqat o'lib tirilar ekan sizlar bu yerdan. Qochar ekan. Ay, jonga. Spam bo'laverib. Ustiguzda hech narsa ko'rinmaydi, hech narsa ko'rinmaydi. Night vision bo'la turib ham hech narsa ko'rinmaydi. Vau, lootlariga gap yo'q. Olmos, quruqlar, chorlar ham cho'tki ekan. Bu yerdan chiqib olamiz. Mana shuni ustiga o'tirib olsak, mana chog'iz effekti yo'q bo'ladi. 7 sekund. Yomon emas, yomon emas. Shuncha narsa qolib ketdi. Mayli, men ham qilardik. Chestplate kelaman degandim. Chestplatelar ham qoldi. Vau, juda ham chiroyli. Juda ham chiroyli joylar ekan, qaranglar. Oh, ajoyib. Gap yo'q. Rostini aytsam, mana shu qal'a juda ham chiroyli ekan. Nimagadir uyga qaytib bora olmadim. Un qaray, xillashini qaranglar. Parazit. Masalan, ko'rsan xillashi. Shu ham tegmadi. Uni qaranglar. Ana senga. Ana senga. Duxing yetsa ke.
ketdi anov. Yo'q, ketmadi. U har qalay Galimdan ko'ra aqlliroq ekan, lekin juda ham balandda o'tirib, menga distansiyasi yetmaydi bechorani. Vardayni urush bunaqangi oson bo'ladi deb ham o'ylamagandim. Hazillashdim. Hazillashdim, brat, hazillashdim. Xo'p, azizlar, barchaga tomosha uchun rahmat. O'ylaymanki, videolarga yoqdi va kelasi videolarda qanaqa videolar bo'lishini izohlarda yozib qoldiring. Shu bilan birga azizlar, jonga tegdi. Xo'p, shu bilan birga azizlar, ushbu data pakni Telegram kanalimdan yuklashingiz mumkin. Sizlar bilan Kayzo bo'ldi. Barchaga xayr. Borib basharasini buzmasam, menimcha bo'lmaydi. Bu yoqqa ketish. Bu yoqqa ketdim.